Chevrolet Labo 2026 modeli kundalik foydalanish uchun qulay va amaliy transport vositasi bo'lib, dizayni oddiy lekin funksional tarzda yaratilgan. Bu model kichik biznes egalari va shaxsiy foydalanish uchun juda mos bo'lib, uning ixcham o'lchamlari shahar sharoitida harakatlanishni juda osonlashtiradi. Tashqi ko'rinishda silliq chiziqlar va yumshoq konturlar Laboni chiroyli va jozibali ko'rsatadi. Kichik o'lchamlari sababli tor ko'chalarda va qiyin joylarda ham bemalol harakatlanadi. Faralar zamonaviy ko'rinishga ega bo'lib, kechqurun yo'lni aniq yoritib beradi va xavfsizlikni oshiradi. Eshiklar keng ochiladi. Bu yuk tushirish va joylashtirish jarayonini qulay qiladi. Ichki makon juda amaliy va ergonomik tarzda tashkil qilingan. O'rindiqlar qulay va uzoq safar davomida ham charchoqni kamaytiradi. Salondagi boshqaruv elementlari tushunarli joylashtirilgan bo'lib, haydovchiga qulaylik yaratadi. Asosiy multimedia tizimi Bluetooth va USBportlar orqali qo'shimcha qurilmalarni ulashga imkon beradi. Konditsioner tizimi haroratni ideal darajada ushlab turadi. Oynalari, qulflar va boshqa boshqaruv elementlari oddiy lekin ishonchli ishlaydi. Xaridorlar uchun kerakli boshqaruvlar qo'l ostida joylashgan bo'lib, ularni topish va ishlatish juda oson. 2026 Chevrolet Labo dvigateli samarali ishlashga mo'ljallangan bo'lib, u past yoqilg'i sarfi bilan shahar ichida juda tejamkor bo'ladi. Bu esa kundalik xarajatlarni sezilarli darajada kamaytiradi. Uzatma qutisi silliq otishlarni ta'minlaydi va haydovchiga qulay boshqaruvni beradi. Suspenziya tizimi yo'l notekisliklarni yumshoq yutadi va salondagi shovqinni kamaytiradi. Bu esa yo'lovchilarga safar davomida doim qulay muhitni his qilish imkonini yaratadi. To'xtash maniyalarida ham avtomobil o'zini barqaror tutadi va parkovka datchiklari to'xtashni osonlashtiradi. Xavfsizlik jihatidan Labo Apps tormoz yordamchisi barqarorlik nazorati va havo yostiqlari bilan jihozlangan bo'lib, yo'l harakati xavfsizligini oshiradi. Orqa kamera haydovchiga orqaga harakatlanishda yordam beradi va to'xtashni osonlashtiradi. Bu tizimlar birgalikda qiyin sharoitlarda ham ishonchli boshqaruvni ta'minlaydi. Bagaj bo'limi yetarlicha joyga ega bo'lib, xaridlar yoki ish buyumlarini osongina sigdira oladi. Orqa o'rindiqlarni buklash orqali yuk joyi kattalashtiriladi. Videoni tomosha qilib, barcha funksiyalarni diqqat bilan ko'ring va o'zingiz uchun eng to'g'ri qarorni qabul qiling. Agar siz avtomobil sharhlarini yoqtirsangiz, Tarmax kanaliga obuna bo'lishni unutmang, chunki bu yerda avtomobillar haqida dolzarb ma'lumotlar va batafsil tahlillar sizni kutmoqda. Izohlarda fikr-mulohazalaringizni qoldiring va keyingi qaysi model haqida videoni ko'rishni istayotganingizni yozing. Rahmat, sizga salomat bo'ling. Labo sizning kundalik hayotingizni osonlashtiradi va hayotingizni qulay qiladi. Do'stlar, yana ko'rishamiz. Kanalimizni kuzatib boring. Tarmax bilan bo'ling.